Xabaringiz bor, noyabr oyi maktablarda chet tillari fani oyligi deb e'lon qilingan ushbu fan oyligi Liqala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli deyarli barcha umumiy o'rta ta'lim maktablarida yuqori saviyada tashkil qilindi. Xususan 36-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida chet tillari fani oyligi yakuniga bag'ishlab ingliz tilidan tashkil qilingan bayram tadbirini maktabning ma'naviyat va ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari kirish so'zi bilan ochib berdi. Ingliz oyining yopilish marosimida maktabning 5A va 5B sinf o'quvchilari o'rtasida bellashuv o'tkazildi. Unda turli shartlar orqali o'quvchilar o'qituvchilari bergan bilimlarini namoyon qilishdi. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, fan mutaxassislarining o'rtasida fanlarning o'ziga xos xususiyatlari, murakkabligi, o'zlashtirishlik darajasi, hayotdagi o'rni haqida turli xil fikr-mulohazalar, bahs-munozaraga aylangan o'rinlar mavjud. Tashkil etilajak fan oyliklari esa bu yo'nalishga oydinlik kiritish bilan birga sohadagi mavjud o'ziga xoslikni, yangilikni namoyon etadi. Bugungi bellashuv tarzida tashkil qilingan ushbu tadbirda bunga guvoh bo'lish mumkin bo'ldi. Shartlarni tez va to'g'ri bajargan 5A sinf o'quvchilari g'oliblikni qo'lga kiritishdi va g'olib bo'lgan jamoaga maktab ma'muriyatining faxriy yorliqlari topshirildi. Bu kabi bellashuvlarni tashkil qilishdan maqsad albatta fanni o'qitishda sifat samaradorlikni oshirishdir, deydi maktabning ingliz tili fani o'qituvchisi Nargiza Quranbayeva. Tadbirni yuqori kayfiyatda davom ettirish maqsadida o'z chiqishlarini namoyon qilgan maktabning boshqa sinf o'quvchilari ingliz tilida jonli ijroda kuy-qo'shiqlar kuylashdi va mahorat bilan raqslar ham ijro qila olishdi. Bu esa barchaga bayramona kayfiyat ulashdi. Bir so'z bilan aytganda, fan oyligi davomida maktab o'qituvchi va o'quvchilari faolligi yana bir bor ko'rsatib berildi.